Assalomu alaykum, shopir akalarimiz. Bugungi video sizlar uchun maxsus. Так, adresimiz Кольцо, легендарный Кольцо. Кольцо miz, Odil aka. Так, Nuroshon shahar, Oqqo'rg'on, Bo'ka, To'ytepa, bu tomon Toshkentga qarab ketadigan yo'l. Mana bu yerda gaz заправка, мойка lar, mana bu servislar, avtosalon bor. Xizmatlarimiz, ko'rsatadigan xizmatlarimiz: калибровка, прошивка, так, выезд ga chiqadi, gaz, propan, metan установка, опрессовка, gazga dokument qilib beradi. Juma kuni aksiyalarimiz bor edi, Odil aka. Juma kuni одноразовый filtrlarimiz bor. Nechta odam kelsa, inshaalloh, Xudo xohlasa, bepul. Hammaga, juma kuni kelgan hammaga bepul. Hammaga bepul. Выезд ga chiqasizlar yana. Выезд Toshkent viloyati hamma joyga chiqilaveradi, a? Chiqamiz. И juma kuni yana bitta aksiya bor. Bizani многоразовый filtrimiz bor, одноразовый filtrimiz bor. O'sha ichida калибровка xizmat kompyuteri gazniki, injektori, gaz injektorini tozalab berish xizmati 150 ming so'm. Yashang, yashang. Odil akani taniganlar bormi? Layk, подписка bosib qo'yinglar. Ishi yaxshi bo'lsa, yoqqan bo'lsa, kommentariy yozib ketinglar. Kamchiliklar bo'lsa, kelinglar, yana qilib beradi, Xudo xohlasa. Rahmat e'tibor uchun. Jiyan, подписаться qilib qo'ygin san ham.